Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugungi sayyor darsimizning mavzusi Qatag'on jarayonining 40-50 yillarda davom ettirilishi deb nomlanadi. Muzeyimizda mana bu stend demak, o'sha 40-50 yillar Qatag'onining bir qismini aks ettiradi. Bu yerda sizga ma'lumki, Sho'rolar mamlakati o'zining paydo bo'lganidan boshlab to o'sha eng so'nggi kunlarigacha Qatag'on mashinasini bir zum ham to'xtatmagan. Aksincha ba'zi paytlarda juda tezlashgan, juda kuchaygan bo'ladi, ba'zi paytlarda sekinlashgan. Eng qizig'i bu yerda demak, urushdan keyin garchi Sho'rolar mamlakati 2. jahon urushida urush bilan shug'ullanayotgan payti ham urushdan keyin xalq bir xursandchilikning bir g'alabaning nashidasini bir surishi kerak bo'lgan paytda ham shuncha qiyin mehnatlarga qaramay, demak, ular yana Qatag'onning bir to'lqiniga duch keldi. Bu dastlab o'sha Leningradda boshlangan bo'lsa, o'shaning epkini sifatida demak, butun O'zbekistonga ham yoyiladi. Ya'niki 1900 bu yerda 40-50 yillar deyilgan, mana bu ko'rsangiz Shokir Sulaymon bor, yirik shoir, o'sha Cho'lponning Botuning safdoshlaridan bo'lgan juda katta bir ijodiy merosi bo'lgan inson Shokir Sulaymon ayni paytda 1942 yilda Bo'xton bilan, ya'ni aksil inqilobiy tashviqotning bir qurboni sifatida demak Qatag'on qilinadi va mahv etiladi. Bu yerda uni yonida bo'lgan o'sha Peterburgda, ya'ni matematika yo'nalishida tadqiqot olib borgan yirik olimlar bor edi, yosh bir kelajagi porloq insonlar bor edi. Ularni hammasini Shokir Sulaymon bilan birgalikda demak Sovet mamlakatining dushmani sifatida bu Qatag'onda demak yo'q qilindi va o'sha azobga tashlandi. Keyingi inson mana ko'rib turibsiz Muhiddin Qori Yoqubov. Bu juda bariton ovoz sohibi. Ayni paytda o'sha 1925 yillarda nafaqat ittifoq darajasida, nafaqat o'sha butun ittifoq Sho'rolar mamlakatida, balki Parij sahnalarida, Berlin sahnalarida turib, Yevropaning eng o'sha nozikitob o'sha nima tomoshabinlarning ham qalbini zabt etgan edi. Turmush o'rtog'i Tamara xonim bilan ko'plab o'sha Berlindagi, Parijdagi jahonga tarqaladigan gazeta jurnallarining sahifalarida yuzlarida o'sha Muhiddin Qori Yoqubovni suratlari va Tamara xonimning suratlari, ayni paytda ularning ijodiga, ularning san'atiga berilgan yuksak baholarni o'qiymiz. Yevropaning yuksak baholarini o'qiymiz. Shunday dunyoga mashhur san'atkor, ayni paytda juda ko'plab o'zbek san'atkorlarining ustozi bo'lgan Muhiddin Qori Yoqubov ham garchi 1937 yilda o'sha Fayzulla Xo'jayevlarning, Akmal Ikromovlarning bir himoyasi bilan bu Qatag'ondan qolsa ham 50-yinchi yillar Qatag'onda bu kishi ham demak Qatag'on etildi va juda og'ir qiynoqlarga, keyinchalik umrini oxirigacha ham o'sha tuhmatlarning nimasidan qutula olgani yo'q. O'rtadagi inson bu Maqsud Shayxzoda hisoblanadi. Shoir, olim, dramaturg. Siz uning ko'pchilik asarlaridan xabardorsiz. O'sha Jaloliddin Manguberdi bo'ladimi, Mirzo Ulug'bek bo'ladimi, yoki bo'lmasa bizi tarixiy shaxslarimiz haqida ularni sahnaga olib chiqqan shunday bir jasoratli, iqtidorli Ozarbayjon va O'zbek farzandi deb aytishimiz mumkin. Sababi bu inson 1908 yilda Ozarbayjonning Agdash shahrida dunyoga kelgan, 17 yillarga kelib esa Bakuda o'rta ta'limni oldi va o'sha joyda Mo'ynoqda ishlash jarayonida demak o'zini bir iqtidorli shoir sifatida namoyon qildi. Lekin ayrim o'sha chaqimchi kimsalarning bir tuhmatlari asosida 1927 yilda AGPU tomonidan hibsga olinadi va bu hibsning natijasida 3 yilga surgun qilinishga qaror qabul qilinadi va uni surgunni Toshkentga o'tashga demak buyruq chiqarilgan.
ve şundan keyin Maqsud Shahzodani taqdirida bizi vatanımız yani Toshkent alohida o'rin tutadi. Uning ijodida endi o'zbek shoiri sifatida, o'zbek bir ziyolisi sifatida demak ijodda katta bir nima bergan. U O'rta Osiyo Davlat Universitetining Sharq fakultetida o'qishga kiradi. Ayni paytda Sharq haqiqati gazetasida tarjimon sifatida 28-30 yillarda ijod qiladi. Ve mehnatı devamında keng o'sha o'zi azaldan ham Turkiston haqida bilimlari katta bo'lgan yana bunu nimalar jonlantiradi. Gazeta bir Qizil O'zbekiston gazetasida keyin ish olib borayotgan edi. Yosh Lelinchi gazetasida, Guliston jurnalida faoliyat olib bordi. Ayni urush paytida Maqsud Shahzodani ijodi gullab yashnadi. O'sha ulug'beklarni qalamga oladi, o'sha Jaloliddin Manguberdilarni qalamiga olib, demak faoliyat olib bordi. Ozarbayjonda ham aspiranturada o'qiydi. Va keyingi 1952 yilga kelib shunday bir zabardast olim va ijodkor ham o'sha Stalin qatag'onlarining demak qurboniga aylanadi. Ya'ni u kishi hibsga olinadi 1952 yilning 21 sentyabrida uzoq davom etgan o'sha so'roqlar, tergovlar, qiynoqlar natijasida u 25 yilga demak qamoq jazosiga hukm qilinadi. Vaholanki unga qo'yilgan ayblovlarning birortasi demak o'zini isbotini topgani yo'q edi. Maqsud Shahzoda faqat 1954 yil Stalin vafotidan so'nggina oqlanadi. Shunday ustozlar bir xotirani aytadiki, u ozodlikka chiqib Toshkentga kelib endi ijodni boshlagan paytlarida hukumat tomonidan, partiya tomonidan unga bir taklif bo'ladi kattaroq asar yozishga. Bir oy o'tadi, ikki oy o'tadi ekanki Maqsud Shahzoda demak o'sha ijod namunasini taqdim eta olmaydi. Shunda partiya vakillari chaqirib olib, nimaga siz ijod qilmayapsiz? Siz demak kompartiyani siyosatdan norozimisiz degan gapni aytadi. Maqsud Shahzoda esa o'zini yelkasini ko'rsatib, mana bu og'riqlar menga demak imkon bermayapti dedi. O'shani o'sha guvoh aytadiki, uni yelkasi shu darajada nima bo'lgan ediki, o'sha qamchilar nimalardan butun qop qora yara bo'lib ketgan edi. Haqiqatan ham o'sha uzoq vaqt qonli yoki qahshatqich bir qiynoqda saqlanganini guvohi bo'lganman dedi. Demak, ko'rinib turibdiki, sho'rolarning shunday zulmi, shunday adolatsizligi natijasida uni keyingi ijodi ham samarali bo'lganligi Maqsud Shahzodani qanchalik bir vatanparvar yoki bo'lmasa qanchalik bir irodali inson ekanligini demak ko'rsatadi. Keyingi inson bu Mirzakalon Ismoiliydir. Siz bu kishini o'sha Farg'ona tong otguncha asari yoki boshqa asarlardan bilamiz. Bu kishi ham 50-chi yillarning qatag'onidan quruq qolmadi. Bu kishi ham uzoq muddatli qamoqqa hukm qilindi va ozod bo'lishiga faqat Stalinning o'limigina uni tirik va vatanga qaytishiga sabab bo'lgan edi. Hattoki kinorejissyor Nabi G'aniyevni ko'ryapsiz, Rahim Rahmonovni ko'ryapsiz. Rahim Rahmonov bu biolog olim. U aspiranturada o'sha himoya qilayotgan paytida demak bir go'yoki aksil inqilobchilik gapini gapirgan, Sovet mamlakatining siyosatiga qarshi degan dushmanlari tomonidan o'zining bir o'sha olimlarning ichida bo'ladigan bir mayda bir o'sha chaquv natijasida u qamoqqa olinadi. Urush yillarida o'sha o'zini ilmi bilan juda ko'p o'sha qamoqqa olinganlarni safqozlarida katta hosillar olib, o'zini ilmini demak rivojlan ilmini orqasidan katta bir xo'jalikda yutuqlarga erishganligini ko'ramiz. Rahim Rahmonov yirik olim, lekin ayni paytda u bir necha marta Sovet mamlakatini o'sha yuqori amaldorlariga o'zini arizalari bilan murojaat qilgan edi. Biz arizalarda shunday o'qiymizki, mana urush sharoitida shunday bir og'ir bir
iqlimda men shunchalik ko'p hosil oldimki, agar men aksal inqilobchi shu mamlakatning dushmani bo'lganimda o'zimga shuncha adolatsizlik qilgan, demak, davlatga shuncha yaxshilik qilmagan bo'lardim dedi. Yo aytadiki, o'zining onasining qari ekanligini, kasal ekanligini, ayni paytda uni sog'inchi bilan yashayotganini aytib, demak, Sovet mamlakati rahbarlaridan insof so'raydi. Ve demek uyga qaytishiga ruxsat so'raydi. Keyinchalik bu odam o'sha Stalin vafotidan so'ng qaytib keldi ve o'zbek ilm faniga xizmatda davom ettirdi. Lekin uning o'sha hayotining bir qismi bo'lgan og'ir yillar albatta o'zini ta'sirini o'tkazmay qolmadi. Keyingi inson bu yozuvchi Said Ahmaddir. Said Ahmad, bilasiz, 1920 yılda tug'ilgan, juda ko'p asarlardan xabaringiz bor. Garchi u demak juda yosh bo'lishiga qaramay rassomlik texnikumida o'qigan va ayni paytda Mushtum jurnalida yosh Leninchi, yosh tomoshabinlar teatrida emaktosh urush yillarida, demak, ijodkorligi bilan, o'sha rassomligi bilan tezda taniladi va hozir javob bir zaki bola bo'lib katta bo'lgani uchun, demak, uni dastlabki ijod namunalari matbuotda ko'rina boshlaydi. Endi 1942 yilda u kishi radioda umuman o'sha axborot nima tahririyatida ish olib borayotgan edi. 45 yilga kelib esa yozuvchilar uyushmasiga a'zo bo'lishga muvaffaq bo'ladi. Ya'ni keyingi faoliyatida asosan Qizil O'zbekiston gazetasida adabiy xodimlik qilgan 1947 yilga kelib. Mana shunday bunda o'ylab qaraganda bu inson sovet yoshi, ya'ni u chor davrini ko'rgan emas, sovetlar davrining yetishtirgan kadri edi. Sovetlar hattoki o'zining kadriga ham ishonch bildirmaganligini ko'ramiz. O'sha Stalinning bir nimasi bilan, qutqusi bilan Peterburgda, Moskvada boshlangan 50 yil qatag'onida, demak, Said Ahmad ham demak qatag'on qurboniga aylantirildi. Ya'ni 50 yilning 10 may kunida u sovetlarga qarshi tashviqotda ayblanadi va 51 yilga kelib uni ham 10 yilga qamoqqa hukm qiladi. Mana shu qamoq davrida Said Ahmadning turmush o'rtog'i Saida Zunnunova bilan bu yerda yozgan xatlari keltirib o'tilgan. Bu yerda Muhiddin Qoriyoqovga tegishli plastinkalar, Said Ahmadga tegishli yozuv mashinalari keltirilgan. Ya'ni o'sha 40-50 yillardagi dahshatli, demak, qatag'onning asosiy qismi deb aytishimiz mumkin. Yana bu yerda yirik adabiyotshunos olim Hamid Sulaymon bor. Ya'ni Hamid Sulaymon bu birinchi o'zbek kino rejissyori Sulaymon Xo'jayevning o'g'li edi. U ota bola ular o'sha 23 yillarda Moskvada kinematografiyada tahsil olib, keyinchalik esa Hamid Sulaymon adabiyot sohasini tanlaydi. Va adabiyot, yirik adabiyotshunos olim sifatida Hamid Sulaymonov, professor Hamid Sulaymonov bo'lib yetishdi. Va bu kishi ham 50 yillar qatag'onida, demak, 25 yilga qamoqqa bir bo'xton asosida qamoqqa hukm qilingan va bu kishi ham sho'rolarning o'sha Stalinning vafotidan so'nggina adolat qaror topib o'sha nima ozod bo'lishga muvaffaq bo'lgan. Bu stendimizda ham ayni paytda, demak, 1940-50 yillarda qatag'onning davom etganligini ko'ramiz. Endi bu yerda ijodkorlardan G'ulom Alimov, Shuhratning, Vosit Sadullaning nomlari keltirilgan. Ayni paytda ishchi bo'lgan, oddiy muallim bo'lgan, demak, geolog bo'lgan ziyoli insonlarning ham, demak, 40-50 yillarda qatag'onlardan quruq qolmaganligini ko'ramiz. Qarangki,
bu şora matbuotida Bosit Xalil nom bilan yozilgan bu maqolada tutruqsiz ashullalar va uydirma naqllar deb nomlanadi. Yoqimsa keyingisida tarixni buzib ko'rsatuvchi bir dissertatsiya. Ya'ni o'sha turli yo'nalishdagi ijtimoiy sohada, san'at sohasida, fan sohasida tadqiqot olib borayotgan insonlarning yoki bo'lmasa ijodkorlarning ma'lum bir ijodlari go'yoki sho'ro mamlakatining bir sinfiy dushmani sifatida, ya'ni xuddi o'sha bir paytlarda bir qatag'on o'tkazish uchun bahona bo'lgan o'sha xalq dushmani, sinfiy dushman degan bir Stalinning uydirma bir bo'xtonlarini, demak, sovet davlatida imkon qadar o'sha ziyolilarni, butun xalqni qiynoqda tutishga bir qaratilganligini aks ettiradi. Bu yerda yuqoridagi rasmda, demak, bizning o'sha shinelli yillar juda ko'plab badiiy asarlari bilan tanilgan shoir, demak, yozuvchi Shuhratni ko'rasiz. Shuhrat 1918-yilda tug'ilgan edi. U demak sho'ralar inqilobidan keyin albatta Toshkent muhitida ulg'aydi. Dastlab o'sha injenerlik sohasida o'qigan bu inson, keyin o'zini iqtidorini sezib qolib, o'sha yozuvchilar uyushmasiga kotiblik qildi 1934-36 yillar davomida. Ayni paytda urush yillarida esa O'zbek universiteti injenerlik yo'nalishida dars bergan, ayni paytda o'qidi shu sohada va 46-yildan boshlab esa Sharq yuzi yulduzi jurnalida 48-50-yillarda Sharq yulduzi jurnalida bo'lim boshlig'i sifatida faoliyat olib borayotgan edi. Shuhrat o'sha paytlarda o'zining dastlabki ijodiy namunalari bilan elga endi tanilayotgan edi. Shunga qaramay uni ham 1951-yilning 10-fevralida qamoqqa oladilar. Va bu qamoqqa olinishda go'yoki uning asarlarida, ya'ni o'sha o'zi urushda ko'rgan, bilgan voqeliklar, Vali Qayumxon va umuman Turkiston legioni bilan bog'liq yoki bo'lmasa urushdagi bir xatlar haqida, demak, voqeliklarni o'zining romanda aks ettirgan yoki bo'lmasa bir yozishmalarida nimadir bo'lgan bo'lishi mumkin. Shunaqa bir buxtonlar asosida qamoqqa olinib, eng nimasi dahshatlisi bu kishiga ham yoshligiga qaramay 25 yil demak hisobida qamoq jazosiga hukm qiladi. Shuhrat ham xuddi shu demak buxton asosida demak jabrlanuvchilardan biri edi va ayni paytda Stalinning vafotidan so'nggina demak bu qamoqdan, bu jazodan qutulishga muvaffaq bo'ladi. Ayni shu yillarda yana bir inson 1937-yilda qatag'on qilingan Azam Ayubning ukasi bo'lgan o'sha Orif Ayub, ya'ni 1906-yilda dunyoga kelgan Orif Ayub jurnalist sifatida ham, ijodkor sifatida ham ancha taniqli edi. Dastlab o'sha Munavvar qorining namuna maktabida o'qigan bu kishi, keyinchalik Sagunning pedagogika bilim yurtida o'qigan edi. 1925-26 yillarda demak Sagu pedagogika institutini o'qigan edi. Xivada 7 yillik maktabda mudir lavozimida ishlagan 1926-28 yillarda. Keyin esa xalq xotin-qizlar ma'rif institutida dars berganini bilamiz. 30-yillarda Sharq haqiqati jurnalida demak muharrir lavozimida ishlagan edi. Mana shu inson O'zbekiston sotsialistik xo'jaligi jurnalida mas'ul kotib edi 1941-yilda, ya'ni urush yillarida bu shunday faoliyat olib borgan edi. Keyin mehnat armiyasiga jalb qilingan 1942-44 yillarda, o'qituvchilar gazetasida mas'ul kotib edi 1948-yilga kelib. 1949-yilning 5-noyabrida Orif Ayub ham qamoqqa olinadi va xuddi shu tuhmat bilan, go'yoki bir paytlar Narimanovda o'qigan, bir paytlar Jadid o'sha muallimlarida dars olgan sifatida ayblanadi, aksil inqilobiy targ'ibotda ayblanadi va unga ham boshqalar qatorida 10 yil mehnat tuzatish jazosiga hukm qiladi. Yana 1950-yillarning qatag'onining qurboni bu Shukrullo Yusupov edi. Shoir Shukrullo Yusupov 1921-yilda tug'ilgan.
U dastlab o'sha pedagogika bilim yurtini 35-38 yillarda o'qigan bo'lsa, 45-51 yillarda u O'zbekiston davlat nashriyotida muharrir bo'lgan. Endi mana shunday o'zining ijodi bilan tanila boshlagan Shukrullo ham 1951 yilning 25 yanvarida qamoqqa olinadi va Toshkent viloyat sudining hukmi bilan 20 yilga qamoqqa demak buyuriladi. Ko'rinib turibdiki, Shukrullo vaholanki bu 20 yillik qamoq bo'ladigan bir ish qiladigan bir lavozimda ham bo'lgan emas. Uni ham bor yo'q aybi demak, bir ikkita yozgan she'ri va elning oldida ozgina tanilganligini biz aytib o'tishimiz mumkin. Yana bir o'zbekning taniqli shoirlaridan, ijodkorlaridan Mirkarim Osimov ham demak, xuddi shu 50-chi yillar qatag'onida jabr chekkan. Bu Mirkarim Osim 1907 yilda Toshkentda dunyoga kelgan bo'lsa, u kishini aybi, u kishini demak asosiy nimasi oldin Shamsul Urfon maktabida, keyin esa Narimonov o'sha Navoiy texnikumida o'qigan edi. Unga Turkiyada tahsil olgan o'sha Shohid Esonlar dars bergan edi. Mirkarim Osim dastlab o'sha texnikumni tugatgandan keyin Bakuga borib Turkiyada o'qimoqchi bo'ladi. Lekin chegarada chegarachilar tomonidan hibsga olinib, Toshkentga qaytariladi. Shundan so'ng Mirkarim Osimning faoliyatida biz boshqa bir nimani ko'rmaymiz bunaqa harakatni. U Moskvadagi tarix va yo'nalishida tahsil oldi. Pedagogika institutida tarix iqtisod bo'limida 1926-30 yillarda, keyin esa pedagogika institutida aspirant bo'lgan. Ma'ruf komissarligida maktab institutida xodim bo'lib ishlab yurgan paytda Guliston jurnalida ham 1950 yilda ishlagan. Demak, ko'rinib turibdiki, asosan ijod bilan va o'sha ijodiy yo'nalishda, ilmiy yo'nalishlarda bir harakat olib borgan odam edi. Bir hech bir aybi isbotlanmaganiga qaramay, bu ham 50 yilda aynan 10 yilga qamoq jazosiga hukm qilingan. Ya'ni Mirkarim Osim bo'ladimi, Shukrullo bo'ladimi, Said Ahmad bo'ladimi yoki Orif Ayubov bo'ladimi, shunday o'zbek ziyolilarining birortasi yo'qki, o'sha 50-chi yillarda aqalli bir sudga tortilib, ularning ustidan hukm chiqarilmagan, ular demak sho'ro jamiyatining bir zulmi istamini chekmagan bo'lsa, bularning ichida nafaqat o'sha elga tanilgan bir maqolalari bilan, ilmiy ishlari bilan, ko'ryapsizki, bu yerda Jura Ismoilov bir ishchi deyapti. Demak, bu yerda Nuriddin Isabayev bir tumanda ishlagan bir ishchi xodim ekanligini ko'ryapmiz. Xo'jalik xodimi Qudratulla Qosimov yoki oddiy xizmatchi Umar Nurmuhammedovlar. Demak, mana shu insonlar halol mehnati bilan, mana bu insonlar o'zining aqli bilan, demak, zakovati bilan o'sha fashizmdan, o'sha qattiq urushdan bularni mehnati bilan g'alaba qildi. Lekin urushdan ozgina o'tmay bo'lsa, ularga turli xil ayblovlar, ya'ni o'sha mehnat kunini bajarmagan, rejasini bajarmagan yoki bo'lmasa har xil asossiz bir soxta ayblovlar bilan 50-chi yillarda ham xuddi o'shanaqa qiynoq, 37-chi yildagi qiynoqlar bilan, nohaq bir tuhmatlar bilan bu insonlarning umriga zomin bo'ldilar. Ayni paytda o'sha taniqli yozuvchilar uyushmasining vakili bo'lgan Sotti Husaynning bu yerda demak sovg'asi demak bu yerda o'z o'rnini olgan. Ya'ni bu buyum Sotti Husayn oilasi tomonidan taqdim etilgan. Ko'rib turganingizdek, 1940-50 yillar qatag'oni ham sho'ro davrining o'sha mash'um bir xarakterini, mash'um bir o'sha davr bo'lganligini isbotlab beradi. Shuning bilan bugungi sayyor darsimizni yakunlaymiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.